Amaki mashinasiga qo'yaman. Oyim kasallar, pul kerak. San boshqa ishing yo'qmi? Sandaqalar ham ko'payib ketgan o'zi. Ey, bor yo'qali, gadoyvachcha. Shunaqalar ham ko'payib ketgan, ha? Nima deysan endi? Yig'layverib yosh qolmadi ko'zlarimda. Sen qadrimni bilmayapsan, dunyojon. Yozgan bilan ma'no yo'qdir so'zlarimda. Buncha meni qiynayapsan, dunyojon. Quchog'imni puch yong'oqqa to'ldirding-ku. Yuzimdagi yoshligimni so'ldirding-ku. Dilimdagi orzularim o'ldirding. Assalomu alaykum. Anchadan beri kuzatyapman. Uyim joyim deydigan bolaga o'xshar ekansiz. Yaqindan tanishsak bo'ladimi? O'ziga to'q qizga o'xshaysiz. Maylimi, bitta savol bersam? Xo'p. Hozir uyingizga свет bormi? Bu nima deganingiz? Ha, albatta. Ha, manikida yo'q. O'chib ketishdi. Pulini to'layolmadim. Man ishlashim kerak. Uzr. Yetar menga, boshqa azob berma, yetar. Men yonganda sen ko'ksingni kerma, yetar. Bir borgina, bir bor rahm qilsang, yetar. Buncha meni qiynayapsan, dunyojon.